Assalomu alaykum. China Motors kanali obunachilari. Bugun sizlarga Jack M3 9 kishilik minivanimizni obzor qilish harakat qilib beramiz. To'liq kamchilik yo'kida plus taraflarini ko'rsatamiz qo'ldan kelgancha. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 19 ming bo'ladi. 19 mingga sizga qanaqa komplektatsiyada mashina taqdim etamiz. Plus yoki minus taraflarini ko'rib o'tamiz. Agar sizga mashina yoqgan bo'lsa yokida minus tarafini ko'rsangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Like va podpiskani unutmang. Demak, boshladik. Xitoyda ishlab chiqarilgan Jack kompaniyasi Qozog'istonda yo boshqa davlatlarda emas, iminni Xitoyga o'zidan ishlab chiqariladi. Obzorni boshladik. Demak, birinchi obzor ustidan boshlaymiz. Usti uzunligi 5 metr 115 sm bo'ladi. Balon diametri 15, diagonali 15 bo'ladi. O'rindiq 2 2 2 3, ya'niki jami 9 ta. 9 ta o'rindiq. Obzorni boshida aytib o'tgandik, plus yoki minuslarni aytib o'tamiz. Endi hozir minusga keldi. Minus mana ko'rib turganingizda ablyusovka uzoqdan metallga o'xshab ko'rinadi, lekin bu plastmas. Ovozni ham eshitayotgan bo'lsangiz kerak. Plastmas. Tuman gaziga keladigan bo'lsa, tumanka bu ishlab ketilgan, lekin botga qo'yish muammo bo'lmaydi. O'zimiz ham ustalar bemalol qo'yib berishadi onson. Keyin fariga, mana fariga ko'rgan bo'lsangiz, ko'rib turibsizlar, polni aylantirilgan diod, led diod. Ксено, ксено бўтди. Поворотни. Жуда зўр ёртади. Балонга яна тўхталамиз, чунки балонда яна бир-икки етилган нарсалари бор экан. Балон диаметри 15, заводской диска бўлиб келади. ABS тормоз система. Олда дисклари, олда балон дисковой тормоз, орқа балон барабанли тормоз ҳисобланади. Энди Jack M3 моделимизни юрига келди, яъни моторига. Энг главный керакли нарса. Ана олиб келиб кўрсангизлар бўлади, бўтди мотор. 1.8 litrli Toyota kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlab chiqarib o'rnatiladigan motorlar hisoblanadi. Rasxoti. Rasxoti shahar ichida 8 ta 8.5 ta, dalniga 7 ta atrofida yeydi. Ot kuchiga keladigan bo'lsa, ot kuchi 135 ot kuchi, maksimal skorist 155. Keyin ko'p savollar tushadi. Ko'p savollar qanaqa bo'ladiki, gaz tushadimi? Gaz tushi 100%. Chunki uzi olib, uzi qo'ydirganlar ham bor, garantiya bilan qo'yib beradiganlar ham bor. Gazda muammo bo'lmaydi umuman. Mana endi eshigi qismiga keldi. Mana minuslarni aytamiz degandek, birinchi minus mana bu avtomatik ochilmaydi. Abjadini tortib ochish kerak, lekin plus tarafi ham bor. Uni oxirigacha olib kelganingizdan keyin bu stopga tushadi. Ya'niki chiqayotganingizda yo tushayotganingizda eshik yopilib ketmaydi yoki abjadini ushlab turish shart bo'lmaydi. Endi bu ham plusda, endi katta masalan o'z ko'chada yurganlar biladi, eshik yopilib ketishini boshqa mashinalarda. Yopilishlari lekin oson. Ochamiz. Mashinaga chiqayotganda udobniy tarafi ushab chiqadigani bor. Ko'rsanglar bo'ladi. Plus rezinkasi bor, mana o'zida o'rnatilgan qalin rezinka. U yopganingizda ichkariga ovoz kamroq kiradi, chang, suv kirishlarini oldini oladi. Mana hozir stopga qo'yib qo'yilu. Oyoq qo'yib chiqadigan joylar ham bor. Oynalarni ko'rayotgan bo'lsanglar, yonlari, yon atroflari polni zavodskoy qoraytirilgan. Buni bemalol tonirovka qilsanglar bo'ladi, oldi oynadan tashqari. Endi salon qismiga o'tsak ham bo'ladi. Salonni bitta ko'ramiz. Chiqish to'ri sal noqulayroq, bo'yi pastroq, lekin boshqa mashinalarga nisbatan qulayroq desa ham bo'ladi. Birikta. Ko'rayotganingizdek, o'tirish qulay. Endi mana oyog'im uzun, to'g'ri. Endi tiqib olsa bo'lar ekan bu yerga. Oilaviy semeyni mashina bu. O'shani hisobiga masalan bolalar, kichkina bolalar yoki toqqa chiqishlarga ham qulay ekan. O'tirganda o'tirma hozir sidini keng. Bu yerdan yotqisi bo'ladi, orqa oldi. Mana yotyapti, turyapti. Podlokotnik. Har bitta sidinida remeni bor. Menga yoqgan yana bitta tarafi bor bu yerda. Sidini materialni. Endi kimga qanaqa bilmadim, menga yoqdi. Chunki yaqinda mashinaga chiqib olmay, ko'zimdagi sidiniga o'tirsanglar, o'zingizlar ham bilasizlar, juda kuydirib, chaqib olgandek bo'ladi. Qishda suv bo'ladi.
Şu taraf menge yoktu. Kim botlarni ko'rsanglar, bu yerda patstakanchiklar bor, 2 ta. Cho'mchaklari bor, narsa solib qo'yishga, bollada yo. Orqaga, orqa qatorlarga alohida konteynerlar bor mana. 1 2 3 4 4 ta. Bu yerda upravlenasi bor. Asosiy upravlenasi bor, oldidan bo'ladi. Orqasida svet bor. Videoda ko'rib yetayotgan bo'lishingiz mumkin. Masalan, bo'yi pastroq ekan, patologiya deyishingiz mumkin. Lekin mana bo'yim 1.80, o'shanga ko'p maoshni menga noqulay hisoblanadi. O'tirib ketishimga lekin yaxshi. Orqada 3 kishi bemalol oyoq uzatib o'tirib ketsa ham bo'lar ekan. Masalan, men hozir normalni o'tiraman lekin. Bu shu qatorda o'tirganim, lekin bu yerda sal bo'yi pastroq odamlar qulay o'tirib ketadi. Keyin bu yerda tipo fortchka qilib ochib qo'ysangiz bo'ladi. Mashincha. Yurganda bu normalni shamol beradi. Ancha sal qildi. Modelimizning orqa tomoniga ham keldik. Mana Jack M3 Plus 1.8. Bagajni ochamiz, bagaj knopkali. Ko'rib turganingizdek, orqasida keng. Bundan katta modelga nisbatan ancha joyi bor. Toqqa chiqganda yo'q, qatkadir borganda ham bemalol piknik kabi narsalar qo'ysanglar bo'ladi, ancha muncha narsa ketadi. Agar bu joy ham kamlik qilsa, dokument qilib ustiga bagaj qilsa ham bo'ladi. İçide yani orqasini ochganda shu yerdan ko'rsatib keta qolinglar. İçkarisida ikkita yon tarafida kolonka bor. Abzorimizning eshik qismiga ham keldi. Eshik ochilishi juda yengil. Yopilishlari ham oson. Hamma yo plus bosib ketdi. Endi minus tarafini ham ko'rsatishimiz kerak. Minus tarafi polniy obshivka plastmas. Oyna açılışlı elektron değil. Bu da center zamok. Ovoz ham eshitayotgan sizlar. Eshigimizda de kolonka joylangan. Ikkala eshigida ham xuddi shunaqa bir xil kolonka. Endi salon qismiga o'tamiz. Bu yerda cho'mchaklari bor mana. Ko'rsatilgan salon qismiga o'tamiz. Salon qismiga keladigan bo'lsa, o'tirishi bilan tor orqaga surib, bemalol kengaytirsanglar bo'ladi. Bo'yi uzunlar. Pedal yetishlar ham, pedallar ham yumshoq mana. Bosilsa ko'rinmoqda. Yumshoq bosilyapti. Korobkaga keladigan bo'lsak, korobkamiz 5 talik. Skorostga tushishlari juda yumshoq. Oson tushyapti. Korobka teparoq joylashgan, odamga udobniy haydayotganga bemalol qo'l yetib, tem bo'lib bu yerda podlokotnik bor. Ikkala tarafida ham qo'yib ketib, skorostga urishinglar ham oson bo'ladi. Konditsioner kondisioner bor. Hozir zavod qilib ko'ramiz birinchi mashinani. Mana oson zavod bo'ldi. Ovozni ham eshitasiz, motor ovozi juda past. Shovqin ekan. 1.8 lik shunda bilinadi gazni bossangiz. Kondisioner, kondisioner kelgan bo'lsa, kondisionerni yoqib ko'ramiz. Muzdek juda sovuq chiqadi. Orqadan ham, oldidan ham. Rir, orqa oldini yoqish. Barimiz bu joylashgan. Barimiz to'g'richa keng emas. Rul keladigan bo'lsa, rul gidravlik elektronika. Aylanishlari juda yengil. Bemalol, dasht bitta barmoqni o'zida ham aylantirib tashlasangiz bo'ladi. Tablo. Tablo osvetleniye zo'r. Kechqurun ayniqsa yorug'ligi yetarli darajada. Eng muhim narsa qolib ketibdi. Kaliti. Kalit raskladnoy, 2 ta pult bo'ladi. Distansionniy ochiladi ham, yopiladi ham. Undan tashqari bar bu yerda boshqacharoq joylashgan. 2 ta patstakanchik, bemalol katta o'sha banachni idishlarni solsa bo'ladi bu yerda. Qattaroq ochuv bar, bu yerda joy bor, ya'ni kichkina telefonlarni, dokumentlarni solib qo'yishga kurilka, urishnoyimiz bo'ladi. Magnitofon, magnitofon prostoy. Oddiyroq, lekin buni almashtirsanglar ham bo'ladi, yoki shuni o'rniga displey qo'yib o'tirsanglar ham bo'ladi, bemalol. Joy yetarli. Butlarimiz boshqacha dizayn berilgan, alohida seri. Ko'rinishi zo'r. Airbag'lar rulda hamma ikkita joyda bor oldida. Dizaynni mana ko'ringlar. Chiroyli ishlangan. Cho'mniroq,
pastda polni oq kir bo'lib ketadi mansiqlar juda tez kir bo'lib ketadigan narsa emas bu. Chunki juda opqomas. Oq grязный rang deyiladi. Shunaqa rang qilingan. Obzorimizni ham tugatib oldi. Jack M3 Plus oilaviy mikroavtobusimiz, minivanimizni to'liq obzor qilib berishga harakat qildim. Har minus, plus taraflarini qo'ldan kelgancha ko'rsatdim. 19 000 ga shu minivanimizni olgan bo'larmidingiz? Kommentariyada yozib qoldiring. Obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Sizlar bilan Ali bo'ldi. Rahmat.